Xola kelyapman hozir yonida. Kecha o'g'lim bilan ozgina qilsam, unaqa qilib, ikkalam bir birimizni unaqa to'g'irlasak, nima dedi, Ozoda ustozim dedi, biladi dedi hammasini dedi. Men bilmayman, lekin nimasini. Man bilmayman dedi, o'rgatib, shundan so'rasangiz biladi dedi, zo'r biladi dedi. Ayting, keyingi gapingiz. Men egizak ukam bor meni. Egizak. Ikki. Ikki egizak. Uka. Uka ham eski, bolalarim bor. Bolalar, man ukam qanaqa? U singlim. Yo'q. Ha, tepa. Ukam Tepa. Tepa. bor. Ancha bor. Noldan boshlaymiz. Yo'q, takrorlayapmiz, bo'ladi. Takror takror qilib ketaveramiz. Qachon? Ertaga.